Assalomu alaykum. Hibsga olingan Andijon shahar hokimi talaba qizga tajovuz qilgan isbotlanmay qamalgan zamdekan. Pullik xizmatga o'tish aytilgan Telegram tarmog'i, qamoq xavf solayotgan Nargiz Zokirova, magistraturaga kirish uchun qo'yilgan yangi talab. Haftaning shu va boshqa eng qaynoq va shov-shuvli xabarlari bilan Qalampiruz Digest'da tanishing. O'z fikr va mulohazalaringizni izohlarda qoldirishni unutmang. Andijon shahar hokimi hibsga olindi. Jinoyat ishi doirasida 6-iyun kuni Andijon shahar sobiq hokimi Bahrom Haydarov davlat mablag'larini talon-taroj qilganlikda gumonlanuvchi tariqasida protsessual tartibda ushlandi. Bahrom Haydarov jinoiy sheriklari bilan 48 milliard so'm byudjet mablag'larini talon-taroj qilganlikda gumonlanmoqda. Hokimning ortidan Andijon viloyati xalq ta'limi boshqarmasi boshlig'i Azizbek Mirkomilov ham hibsga olindi. Ahamiyatlisi Andijon shahar hokimi qamoqqa olingan 6-iyun soat 9:43 va 21:18 oralig'ida hamda 7-iyun kuni 18:10 va 21:07 oralig'ida Bahrom Haydarovga tegishli raqamli imzodan foydalanilgan holda e-qaror platformasida 26 qaror va farmoyish imzolangani ma'lum bo'ldi. Keyinroq hujjatlarni hokimlik devonxonasi mudiri Qodirjonov joylashtirgani oydinlashdi. O'zbekiston aprelda eng ko'p oltin sotib olgan davlat bo'ldi. Aprel oyida O'zbekiston 8.7 tonna oltin xarid qildi. Turkiya va Qozog'iston ham oltinning eng faol xaridorlari uchligiga kirdi. Qayd etish kerakki, 1-chorak yakuniga ko'ra O'zbekiston va Qozog'iston eng faol oltin sotuvchilar bo'lgandi. Endi faqat 2 toifadagi talabalar o'qishni ko'chirishi mumkin. Oliy va o'rta maxsus ta'lim vaziri Abduqodir Toshqulovga ko'ra, endilikda quyidagi sabablar bilan o'qishni ko'chirishga ruxsat beriladi. Birinchisi, talaba turmush qursa, ikkinchisi davlat xizmatchisining ishi boshqa joyga o'tsa. Yana bir jihat shuki, endilikda o'qishni ko'chirishda vazir xatti talab etiladi. Boshqa toifadagi talabalarga hech qaysi holatda o'qishni ko'chirishga ruxsat berilmaydi. Shuningdek, vazir 2022-2023 yilda magistratura bosqichiga hujjat topshirish uchun chet tilini bilish bo'yicha sertifikat talab qilinishini ma'lum qildi. Qanday tadqiqot olib boradi, rus tilini hamin qadar bilsa, ingliz tilini bilmasa, endigi zamon bilan qanday u bellashadi? Shuning uchun biz ruxsat oldik. Xalqaro yo mahalliy sertifikat olgan bola hujjat topshirdimi, mutaxassislikdan imtihon topshirmaydi. Mutaxassislik imtihon qariyb bor bo'yiga korrupsiya. Diplomini o'rtacha balli hisoblanadi, konkurs bu degan hujjat topshirgan abituriyent magistr bo'ladi. Zamdekan talabaga tajovuz qilgani isbotlanmadi, ammo u qamaldi. Toshkent davlat pedagogika universitetida tahsil oluvchi talaba qizni zo'rlashga uringani aytilgan, fakultet dekan o'rinbosari Bog'abek Yo'ldoshovga nisbatan ochilgan jinoyat ishi materiallari sudda ko'rib chiqilib, hukm o'qildi. Sud hukmiga ko'ra Bog'abek Yo'ldoshov jinoyat kodeksining 25-chi jinoyatga tayyorgarlik ko'rish va jinoyat sodir etishga suiqasd qilish 118-chi moddasi nomusga tegish. Birinchi qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybsiz deb topilib, jinoyat kodeksining 104-chi moddasi qasddan badanga shikast yetkazish birinchi qismi bilan aybdor deb topilib, unga 3 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Qalampiruz jurnalisti sud jarayoni haqida ma'lumot olish uchun jabrlanuvchi Mushtarik Komilova ning onasi Dildora Komilova bilan bog'landi. Biroq jabrlanuvchining onasi ham sud majlislariga kiritilmaganini aytdi. Hozir endi sizlar sud hukmidan norozisizlar. Endi apellyatsiyaga beramiz biz. Demak apellyatsiyaga berasizlar. Ha, beramiz. Hozir prokuror, shahar prokurorini huzuriga yozilganman. Hozir o'sha yerga kiraman. Keyin xotin-qizlarni himoya qilish stadion kamalinaga boraman. Hamma yoqqa boraman, hamma instansiyalarga boraman. Даже мен xalqaroga ham chiqaman. Bu nima? Dunyoga sharmanda bo'lib, yana men qizimdan tajovuz bo'lmaganmish. Tajovuz bo'lmasa nimaga aynan oldiga qochadi bu? Videoda ham ko'rsatdi, tergovda ham hal bo'lib turibdi. Bu sudya, men tushunmadim bu sudyani anaqasan qarorini. Shuningdek, unga ko'ra Bog'abek Yo'ldoshovning aybini isbotlovchi dalillar sudga taqdim etilganiga qaramay, sud buni inobatga olmagan.
O'zbekiston va Qirg'izistonni bog'lovchi yana bir maxfiy tunnel topildi. Qirg'iziston Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi xodimlari joriy yilning 4-iyun kuni O'sh viloyatining Qorasuv shahridagi turar joy qo'shimcha binosining beton qoplamasi ostidan tunnel topgan. Hozirda har ikki davlat huquq tartibot idoralari ushbu tunnelni kim va nima uchun qazigani, undan kontrabanda yoki boshqa qonunbuzarliklar uchun foydalanganligiga aniqlik kiritish bo'yicha tekshiruv olib bormoqda. Bundan avval Qirg'izistonning O'sh viloyati Qorasuv tumani Telman qishlog'ida mamlakatni O'zbekiston bilan bog'lovchi yer osti tunneli topilgandi. Endilikda siz u biz har kuni ishlatadigan Telegram tarmog'i pullik bo'lyapti. Telegram bir qancha pullik funksiya va xizmatlarni o'z ichiga olgan obunasini joriy qilmoqda. Bu haqda kompaniya ma'lum qildi. Qayd etilishicha, bu messenger uchun reklama platformasidan keyingi ikkinchi monetizatsiya usuli bo'lib, u ilovani saqlash xarajatlarining bir qismini qoplaydi va ishlab chiqaruvchilarga kelgusida ham foydalanuvchilarga cheksiz va bepul xizmat ko'rsatishda davom etish imkonini beradi. Telegram Premium narxi oyiga 5 dollar bo'ladi. Uzbekistan Airways samolyotlarda quloqchin yo'qligidan boshqa muammolarni ko'rmaydimi? So'nggi vaqtda Uzbekistan Airways aksiyadorlik jamiyati havo kemalari sahnida quloqchinlarning yo'qligi sabab yo'lovchilardan kompaniyaga ko'plab murojaat va shikoyatlar kelib tushmoqda. Aviakompaniya holatga aniqlik kiritish maqsadida tushuntirish berdi. Qayd etilishicha, Uzbekistan Airways aksiyadorlik jamiyati joriy yilda aviaqatnovlar sonini 2021 yilning shu davriga nisbatan 2 barobardan ziyod ko'paytirgan. Yo'lovchilar soni esa 3 barobarga oshgan. Bu esa o'z navbatida xizmat va havo sahnida yo'lovchilarga tarqatiluvchi buyumlar, shu jumladan bir martalik quloqchinlarning soni oshishiga olib kelgan. Aviakompaniya keltirilgan noqulayliklar uchun barcha yo'lovchilardan uzr so'ragan. Shu o'rinda qayd etish kerakki, Qalampiruz rahbari Qamariddin Shayxov Uzbekistan Airways aksiyadorlik jamiyati xizmatlaridan shaxsan foydalanib, aviakompaniya samolyotlaridagi monitorlarda media bo'limi ishlamasligi, quloqchinlar yo'qligi, 250 kishilik samolyotlarda bor yo'g'i 20 ta yostiq, 30 ta plet borligi, birinchi marta uchayotgan 12 yoshdan kichik bolalarga kompliment degan narsalar yo'qligi, shaxsiy buyumlar, dezinfeksiya vositalari berilmasligi, onlayn check-in mavjud emasligi, samolyot belgilangan vaqtdan kech uchsa ham hech kim tushuntirish bermasligi, yuklar bilan betartib munosabatda bo'linishini aytib, xizmat ko'rsatishni tanqid qilgan edi. Biroq aviakompaniya yuqoridagi muammolardan faqatgina quloqchin yo'qligini tan olib, qolganlarga ko'z yumgani Uzbekistan Airways o'rinli tanqidni hazm qila olmaganidanmi? O'zbekiston fuqarolarining Rossiyada propiskasiz qolish muddati uzaytirildi. O'zbekiston va Rossiya fuqarolarining ro'yxatga olinmagan holda ushbu hududlarda qolish muddatini o'zaro 15 kungacha uzaytirdi. Bu haqda O'zbekiston Respublikasining Moskvadagi elchixonasi xabar berdi. Bir tomonning boshqa davlat hududida vaqtincha yashovchi fuqarolari 15 kun ichida kiruvchi davlatning vakolatli organlarida ro'yxatdan o'tish, yashash joyi bo'yicha ro'yxatga olish majburiyatidan ozod qilinadi, deyiladi xabarda. Avval Rossiyada o'zbeklar uchun 7 kun ichida, Rossiya Federatsiyasi fuqarolari uchun esa O'zbekistonda 3 kun ichida ro'yxatdan o'tish zarur edi. Toshkentda 5 oyda 4 ta terrorchilik guruhi fosh qilindi. Joriy yilning yanvar-may oylarida Toshkentda Islom davlati va Tavhid va Jihod katibasi xalqaro terrorchilik tashkilotlari jangarilarga aloqador 4 ta yashirin guruh yakka tartibda radikallashib ekstremistik tashkilot va oqimlar g'oyalarini targ'ib qilib kelgan 10 ta virtual guruh hamda 250 nafar ekstremistik guruh a'zolari aniqlanib, ularning noqonuniy faoliyatiga chek qo'yildi. Reklamalarda oilaviy an'analarga zid bo'lgan obrazlardan foydalanish taqiqlanadi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev tomonidan imzolangan reklama to'g'risidagi qonunga ko'ra, O'zbekistonda dori vositalarini reklama qilishda taniqli shaxslarning, tibbiyot xodimlarining yoki tashqi ko'rinishi shifokorlarning tashqi ko'rinishiga o'xshash shaxslarning ishtirok etishi, shuningdek, reklamada milliy va oilaviy an'analarga zid bo'lgan obrazlardan foydalanish taqiqlanadi. Rossiyaga kirishi taqiqlangan Zokirova endi qamalishi mumkin. Xonanda Nargiz Zokirova Rossiya qonunchiligiga ko'ra Maksim Fadeyev qo'shiqlarini ijro etgani uchun 3 yilgacha qamoq jazosiga mahrum etilishi mumkin. Bu haqda xonandaning advokati Aleksey Aleshkin ma'lum qildi. Qayd etilishicha, Zokirovaning prodyuseri Maksim Fadeyev unga shov-shuvli tanaffusdan so'ng har xil chiqishlar qilib qo'shiqlarini kuylashni taqiqlagan. Shu sababli xonanda 3 yilgacha qamoq jazosiga mahkum etilishi, shuningdek Fadeyev undan ma'naviy zarar uchun tovon talab qilishi mumkin.
Toshkent bozorlarida shakar uchun navbatlar paydo bo'lmoqda. O'tgan hafta shakar narxi 14 ming so'mga ko'tarilgani haqida ma'lumot bergan edik. Oxirgi kunlarda O'zbekistonning ayrim bozorlarida shakar uchun katta navbatlar kuzatilmoqda. Joriy yilning 9-iyun kuni Chorsu bozorida ham shakar uchun navbatlar yuzaga keldi. Qalampiruz muxbiri holatni o'rganish maqsadida voqea joyiga yetib bordi. 9-iyun kuni Chorsu bozoridagi bir nechta nuqtada 50-60 chog'li odam shakar uchun navbatda turgan. Elga xizmat rastalarida shakar 10 ming so'mdan sotilgan va bir kishiga 5 yoki 3 kilogramdan berilgan. Katta navbatning yuzaga kelishi do'konlarda shakar narxi 15 ming so'mdan 19 ming so'mgacha ko'tarilishi sabab bo'lib, odamlar quyoshda navbatda turishga to'g'ri kelgan. Narxlar oshib ketdi. Nega xalq shunaqa qiynash kerak? Rossiyada urush ketyapti, bizda qimmatchilik. 3 tala, 4 tala qo'lda olib ketyapti. Farg'ona va Namanganda aholiga ajratilgan unni sotib yuborgan shaxslar ushlandi. Namangan viloyatining Pop tumani va Farg'ona viloyatining Marg'ilon shahrida aholiga ajratilgan un mahsulotlarini sotib yuborgan mas'uliyati cheklangan jamiyat va xususiy korxona rahbarlari aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan fuqaro AA va MO va boshqalarga nisbatan jinoyat kodeksining 192-11 moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari o'tkazilmoqda. Qalampiruzni kuzatishda davom eting, o'z fikr va mulohazalaringizni izohlarda qoldiring, bizga obuna bo'lishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.